Assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgan muxlislarimiz. Bugun mana 27 iyul haftaning chorshanba kuni muxlislarimiz talab va istaklariga binoan indovutkalar haqida ko'proq chiqaring degan edi. Indovutkalarimiz haqida mana video tayyorladik. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib fikrlaringizni kommentariyada qoldirib o'tasizlar. Qani bo'lmasa boshladik. İndovutkalar mavzusunda başlaştan aldım bir keyfiyatı kurtarıp olamız. Bir şehirde sudya oğrını süt kılı yaptıyken süt cereyanında oğrıga savol verildi. Aytin ki, kandı kılın merkezi bankta umar deyiz dese, oğrı oğrından durup sudya cenablara sekir rak, şehirde rakabatçılar köp degen egen. Şunday qilib sizde ham raqobatchilaringiz ko'p bo'lishi mumkin Indovutga boqayotganda. Lekin bizda raqobatchilar yo'q. Qo'rqmasdan hamma sir sinoatlarda qo'ldan kelgancha sizlar bilan o'rtoqlashib yoritib boraveramiz. O'zimizda mana qanday muammolar uchrayapti Indovutga boqishda, qiyinchiliklar bo'lyapti yoki qanday yutuqlar bo'lyapti, shular haqida bemalol qo'ldan kelgancha sizlar bilan dildan suhbatlashamiz. Qani boshladik bo'lmasa. Birinchi xatoyimiz mana shu Indovutkaga mana g'ozli tuxumini bostirdik. G'ozli tuxumini bostirish xato emas edi, lekin birinchi Indovutka 2 kun bosiyotib turib ketib qolgan edi. Keyin ikkinchi Indovutkaga bostirdik. Mana shu ikkinchi Indovutkaga mana 10 ta tuxum bostirgan edik. İkitasini açıp çıktı. Bittasi yo'qolib qoldi. Mana shu ichlariga kirib ketdi shekilli. Ikkinchisini mana shu ichkaridan chiqillagan tovush chiqdi, topib chiqdik. Nima demoqchiman? Mana shu indovutkalarda tuxumini almashtirish to'liq isbotini topmayapti. Ya'ni bittasi bosib yotganini ikkinchisiga olsangiz, ko'proq tuxumlarda palangda bo'lishiga olib kelyapti. Mana shu birinchi xato. Ikkinchi xatomiz mana shunday. Tashqarida mana issiq joyda indovutkamiz yotgan edi. Mana hozir kechki payt olyapmiz bu videoni salqinda. Obedgacha issiq tushib turadi. O'shani hisobiga tepalarini yopib qo'yganman salqin qilib, lekin baribir issiq ma'lum miqdorda ko'proq tushgani uchun o'sha indovutkamizni tuxumlari palangda bo'lib qoldi men nazarimda. Bu ikkinchi xatoyimiz. O'tkir aqldan o'tmas qalam yaxshi degandek, mana shu xatolarni sekin yozib qo'ysalaringiz indovutga boqishda foydasi tegib qoladi. Indovutkalar tanlashda, ya'ni saralab olishdagi yutuq va kamchiliklarimizni aytib o'tamiz. Yutuqlar mana shunday indovutka kurk bo'lganday yotishiga qarab tanlab olsangiz bo'ladi. Ya'ni qanday qilib bular tuxumni bosib yotishiga qarab tanlab olsangiz bo'ladi. Mana shu indovutkamiz mana tuxumni ezmasdan hamma tuxumlari ichkarida bosib yotibdi. Bu indovutkamiz bexato ochib chiqadi. Endi mana bu indovutkamizni baho bering. Bu indovutkamiz mana atroflarda tuxumlari chiqayotibdi. Mana shunday indovutkalarni o'zingizga metka qilib qo'yasiz. So'yib yuborishingiz mumkin yoki so'yib yeydigan holat bo'lmasa, hojibay-tojibay aytgandek, bozorga olib chiqib sotib olishingiz mumkin. Mana shu keyingi xatolardan biri. Mana indovutka qanchalik qanotini yozib to'liq yotsa, ko'p tuxum bostirsangiz ham hammasini bekitib pana qilib yotadi. Mana shuni ham esda olib qo'ying. Keyingi 4-chi muxlislar tarafidan ko'p so'raladigan narsa, bitta indovutka 2 ta joyga yotmasin. Bitta indovutkaga 2 ta joyga yotadigan bo'lsa, mana shu indovutka mana yoniga yana bitta indovutka yotsa
Yekalasi ham tuxumni bosib yotaman deydi. Unisidan bunisiga, bunisidan unisiga o'tib, tuxumlarimiz palanda olib kelishi olib keladi. Bu ham kichkinagina, lekin siz uchun yaxshigina o'ylab ko'radigan narsalardan biri mana. Keyingisi, indoutkalar 5-6 kun bo'lgandan keyin mana tuxumlarni tekshirib chiqasiz tunda. Tunda tekshirib chiqqaningizda tuxumlarning o'zi rivojlanganligi ko'rinadi. Ya'ni qanday ko'rinadi? Fonarni yoqib ko'rsangiz, tuxumning ichida rivojlangan, rivojlanmagani ko'rinadi. Mana shunday, mana ko'karyapti. Ko'ryapsizmi? Buni atayini ochib chiqmagan tuxumni qo'ydim. Mana shunday ko'kargan tuxumlarni ajratib qo'yishingiz mumkin. Mana buni xohlasa ochib chiqadi bularni. Mana shunday narsalarga ham e'tibor berib qo'yishingizni so'raymiz. Keyingi navbatdagi menda uchragan xatolar mana shunday balovlarga uyaqib qo'ygan edim. Tuxum tug'ishga, ya'ni ochib chiqishga qulay ekan, lekin mana shu holatda balonda orasiga tuxumlar bir kun, ikki kun e'tibor bermaysiz, orasiga kirib qoladi ekan. Bu tuxumni yaxshi rivojlanmay, o'rtachada ochib chiqmasligini asosiy sababidan bittasi bo'ladi. Bu ham bitta siz uchun muhim eslatmalardan biri. Mana bu indi o'tganimizni mana joylarini mana shunday qilib xuddi shu balon mana joyini kesib olib qo'yganmiz. Mana yana bitta shunday balonlardan tayyorlanib mana bunda yaqinda ochib chiqdi. Taylariga nam o'tmaydi. Panellardan qo'yib qo'yganmiz. Bunda tuxum hech yoqqa chiqib ketmaydi. Atrofidan bemalol to'plab pana qilib yotsa bo'ladi. Mana bu indoutkamiz yaxshi yotibdi. Mana bu indoutkalarni siz hisobga olib belgilab borishingiz kerak. Qanday yaxshi yotadigan indoutkalar mana o'zingizga metka qilib ketaverasiz. Mana muxlislarimizga salom yo'llayotgan indoutkamiz ochib chiqishni boshlabdi. Sekin tayini bir ko'rib qo'yamiz endi. Mana aqllashdi, tuxumdan bostirdim. Mana ochib chiqibdi. 3ta ochib chiqibdi. Mana shunday holatda indi o'tgani jo'jalarni olib qo'yishni tavsiya qilamiz. Ya'ni tuxum ko'p bo'lsa, jo'jani ezib nobud qilish holatlari ko'p uchraydi. Mana, yana ezishni boshladi. Mana bitta yangi chiqqan indi o'tgan. Bu g'aqqillaqdi bolasi mana. Mana tuxumlarini urib ochishni boshlagan. Xohlasa hammasini ochib chiqadi. Bu indi o'tganimiz 27-chi kuni bostirgan edik iyunda. Mana 30 kunda 3ta jo'jasini ochib chiqibdi. Oldingisini oldinga bostirgan indi o'tkalamiz 28 kunda ochib chiqdi. Yozib qo'yishingiz mumkin 28 kun 32 kun uzog'i bilan hammasini ochib chiqadi. Yana bitta xatolardan biri mana shunday indi o'tkalarga katta bo'lib qolganlariga, mana shunday katta bo'lib qolganlariga bankada suv qo'yish tavsiya etilmaydi. Hurmatli obunachilar, mana shunday kichinaroq idishga suv qo'yib qo'ysangiz maqsadga muvofiq.
gelip içip götürürdü. Bana bunu görüşürüz mümkün. Kelette bula hamması onu töküp pastı şıltahtı hele. Çünkü indi otkalarda bakışta maşında ediş tıkıp koysanız benim olan suunu tökmeydi, özleri içip götürürdü onu. Teylariyem kuruhturadı. Kiyenge yana Urganala degan narsa indovutkalarda kattalari bilan, mana jo'jalari bilan, mana shunday kichkinalarni alohida qilib boqishni tavsiya etamiz. Chunki bu kichkinalarni kattalar, ya'ni hozir mana ko'rasiz qanday holat bo'lar. Ko'ryapsizmi? Hurmatli obunachilar. Mana shunday qilib agar tansi taomlar kelgan paytda bular talashib yezib qo'yishi mumkin. Siz yo'g'ingizda bo'lsa yezi mana shu tagida qolib ketadi. Indovutkalarni halok bo'lishiga olib keladi. Yoshlarni o'ziga atayli ziyofat tashkillashtirib beramiz. Bular o'zlari bu yerda bemalol ziyofatni nishonlaydi mana. Mana g'oz jo'jasi ham yuribdi. O'zi bitta. Ikki dona ochib chiqqan edi, bittasi yo'q. Bitta o'zi qoldi. Lohlasa mana yuribdi. Mana shunday gaplar. Hurmatli obunachilar, yana bir muhim narsa. Indovutkalar mana shunday ko'k o'tlarni ko'p iste'mol qiladi. Bir kunda 4-5 mahal mana shunday ko'k o'tlardan berib turishda tavsiya qilib qolamiz. Chunki qancha ko'k o'tlar bilan oziqlansa, ular shunchalik tez rivojlanadi. Uni bo'lishi tezlashadi. 5-iyunda ochilgan mana endi o'tganmiz. Yonidagi indovutkalarni solishtirib ko'rishingiz mumkin. Mana katta-katta o'qdi. Mana shu aksariyati 5-iyundan keyin ochilgan indovutkalar. Katta-katta o'qilgan. Mana yaqindan olib ko'rsatib beramiz, hurmatli obunachilar. Bu aqlliq oqurdakni ham rivojlanishi juda tez ekan mana. Mana shu juda tez kattarib ketyapti. Ular faqat tuxum yo'nalishida bo'lgani uchun solishtirib ko'ring, juda gigant bo'lib ketgan. Mana qanotlari chiqib, dumlari qayrilib xo'rozlarini ajratishdagi yana bir yo'llari indovutkani uzunligiga qarasangiz, indovutkalarni mana shu uzunligi, panjasini kattaligi, gavdasini yirikligi bemalol ajratib olsangiz bo'ladi. Mana shu ko'rib turganingiz qora, mana shu xo'roz, mana dumlari tepaga qaragan, panjasi katta, uzunligi uzun. Hurmatli obunachilar, bizda bori shu. Qanday yana qiziqarli ma'lumotlar bo'lsa sizda biz bilan o'rtoqlashing. Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bitta-bitta like bosib boshqa indovutka ishqibozlariga ham podelitsiya qilib gruppamizni kengayishiga sizni qo'shishingizni so'rab qolamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarda sog'omonlikda ko'rishguncha sog' bo'ling. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz, yurtimizning boshqa nuqtalaridan ko'rayotgan hamyurtlarimiz doimo sog' salomat bo'ling.